1945 yildan beri jahonda o'z chegaralarini qo'shnilari hisobiga kengaytirish umuman kuzatilmayotgan edi. 21 asrda mamlakatlar uchun qo'shnisi emas, terrorizm asosiy xavfga aylandi. Biroq bugun butun dunyo Rossiya Federatsiyasining qo'shni va qardosh davlat Ukrainaga bosqinchilik hujumi uyushtirayotganiga guvoh bo'lmoqda. Ushbu dahshatli urushga sabab bo'lgan urush kaliti, ya'ni bahonasiga aylangan Donetsk va Lugansk ayirmachiligi qanday paydo bo'lgandi? Nega aynan ushbu ikki viloyat Ukrainadan ajralishni istadi? Daryo.uz sayt kolumnisti Muhammad Qodir Sobirov shu haqida batafsil ma'lumot berib o'tdi. Biz esa sizlarga ushbu maqolani taqdim etamiz. 2014 yil fevraldagi Yevromaydon inqilobidan keyin aprel oyida mamlakat sharqidagi rusiy zabonlar ko'pchilikni tashkil qiluvchi Donetsk va Lugansk viloyatlari o'zlarining Ukrainadan ajralib chiqqanini, alohida respublika tuzilganini e'lon qildi. Dastlab ko'pchilik buni jiddiy qabul qilmadi. Donetsk va Lugansk aholisi ham o'zlarining yangi rahbarlarini yaxshi tanimas edi. Keyinroq viloyat aholisi ham separatizmni qo'llab-quvvatlay boshladi. Aprel oyida qurolli separatistlar Donetskdagi mahalliy hukumat binolariga hujum qilganda, olomon ham ularga hamrohlik qildi. Shundan so'ng Ukraina armiyasi ayirmachilarga qarshi hujumga o'tdi va ularni chekinishga majbur qildi. Biroq tez orada Donetsk va Lugansk'dagi rusiy zabonlarni himoya qilish bahonasi bilan vaziyatga Rossiya aralashdi. Separatistlarga qurol-yarog' va harbiy instruktorlar yetkazib bera boshladi. Natijada Ukraina armiyasi Donetsk va Lugansk viloyatlarining Rossiya chegarasiga tutash qismida ayirmachilarni mag'lub eta olmadi. Viloyatlarning ma'muriy markazlari separatistlar qo'lida qoldi. Nega Donetsk va Lugansk aholisi Ukrainadan ajralib chiqishni ma'qul ko'rdi? Buning asosiy sabablari nimada edi? Noteng taqsimot. Donbas SSR davridan buyon sanoat mintaqasi bo'lib kelgan. Yirik tog'kon, metallurgiya, mashina sozlik Donbasni Ukrainaning sanoat yuragiga aylantirdi. Viloyat sanoati davlat byudjetiga ulkan daromad keltirardi. Ayni paytda Donbasliklar markaziy hukumat ulardan eng ko'p foyda olishini, ammo hudud infratuzilmasiga kam mablag' yo'naltirishni ta'kidlab kelar edi. Donetsk va Lugansk Ukrainaning aholi eng zich joylashgan viloyatlari ham bo'lib, ikkala viloyatda 6-7 million inson yashardi. 2017 yilgi maydon voqealari Donbasliklarning byudjet taqsimoti borasidagi noroziliklarini yanada oshirdi. Bir necha oy davom etgan tartibsizliklar sabab ko'plab zavod ishchilari maoshsiz qoldi. Hudud aholisi maydondagi insonlar ishsizlik va boshqa nafaqalarini olishayapti, ammo biz quruq o'tiribmiz deya o'z noroziligini bildirdi. Xususan, o'sha paytda markazdagi tartibsizliklar va ishdan to'xtamayotgan donbasliklar haqida Kiev Maydana ayet, Donbas Rabotayet, Kievliklar maydon namoyish o'tkazadi, donbasliklar esa ishlaydi kabi iboralar ham paydo bo'ldi. Noteng taqsimot haqidagi qarashlar donbasliklarni asta-sekin mamlakatning qolgan qismidan uzoqlashtira boshladi. Yevro-Osiyo iqtisodiy ittifoqining bojxona ittifoqi va Yevropa ittifoqi. Yanukovich prezidentlik lavozimini egallagach 2010 yil Ukraina, Rossiya va Belarus o'rtasida tuzilgan Yevro-Osiyo iqtisodiy ittifoqining bojxona ittifoqiga qo'shilish bo'yicha harakat olib bordi. Bu ittifoq postsovet mamlakatlari o'rtasidagi bojxona to'siqlarini yengillashtirishni ko'zda tutardi. Biroq Ukraina rahbariyati mamlakatning Yevroittifoqi tomon yaqinlashishini birinchi o'ringa qo'ydi va bojxona ittifoqiga qo'shilishni rad etdi. Aynan Yevropa va bojxona ittifoqiga qo'shilish masalasida ham Donetsk va Lugansk aholisi boshqalarga qaraganda o'zgacha fikr yuritdi. Bojxona ittifoqi Ukraina va sobiq Sovet davlatlari o'rtasidagi savdo aloqalarini saqlab qolar, bu esa Donbasliklarga ish o'rinlarini yo'qotmaslik,
zavodlarning doimiy daromadga ega bo'lishiga yo'l ochar edi. Yevro ittifoqiga kirish esa Donbass hayotida muhim bo'lgan mashinasozlik, metallurgiya va tog'kon sanoati mahsulotlari sotuvini kamaytirishi mumkin edi. Chunki Ukrain zavodlari Yevropa bozori bilan raqobat qila olmas edilar. Shuningdek, Rossiya bilan aloqalar yomonlashuvi manzarasida Donbassdagi korxonalar buyurtmasiz qolib, ba'zilari yopildi va bu Donbassliklarning Kiyev muxolifiga aylanishini kuchaytirdi. Mamlakatni butunlay Yevropa tomon burilishini belgilab bergan Yevro maydon voqealari esa Donbassliklar noroziligini yanada oshirib yubordi. Berkut 2013 yil noyabrda boshlangan maydon voqealari kuchaya boshlagach, amaldagi prezident Viktor Yanukovich miting va namoyishlarni bostirishda uyushgan jinoyatchilik, tartibsizlarga qarshi kurashish uchun 1990 yilda tuzilgan Berkut maxsus guruhidan foydalandi. Guruh maydon voqealarida prezidentning asosiy himoya kuchi bo'ldi va namoyishlarni bostirish chog'ida ko'plab zo'ravonliklarga qo'l urdi. Biroq Yanukovich rejimi qulab, maydon namoyishchilari g'alaba qozongach, Ukrain aholisi ko'z o'ngida Berkut shafqatsiz jinoyatchilar sifatida gavdalandi va yangi hukumat guruhini tarqatib yubordi. Ko'pchilik a'zolari Donbass va Qrimlik bo'lgan bu guruh faoliyatiga qarashlar Donetsk va Luganskda boshqacha bo'ldi. Donbassliklar guruh o'z xizmat vazifasini bajarganini ta'kidladi. Xususan Donbasslik sobiq Berkut a'zosi maydon voqealaridan so'ng quyidagicha fikr bildirdi. Bizda oldin mamlakatimiz bor edi, endi esa u yo'q. Butun Ukraina uchun sharq hech nimani anglatmaydi. Biz fuqaromizmi yoki yo'q? Ular o'z vatandoshlariga, g'arbiy ukrainlar nazarda tutilyapti, mehr ko'rsatishadi. Ular qahramonlar. Biz esa byudjet uchun ishlaydigan mehnatkash chorvaga aylandik. Ultra millatchilik. Ukrainada ultra millatchilik 2004 yilgi to'q sariq yoxud zarg'aldoq inqilobdan so'ng kuchaydi. O'shanda Ukrainadagi prezidentlik saylovlarida g'olib bo'lgan sobiq Donetsk gubernatori Viktor Yanukovichga qarshi norozilik aksiyalari boshlanib ketdi. Namoyishchilar ovozlar soxtalashtirilganini iddao qiladi va natijalar bekor qilinib, saylov qayta o'tkaziladi. Qayta saylovlarda esa Yanukovich mag'lubiyatga uchradi. Uning partiyasi Partiya Regionov bunga javoban sharqiy viloyatlarning davlatdan ajralib chiqishi bilan tahdid qildi. Ammo bu amalga oshmadi. 2010 yilgi saylovlarda Viktor Yanukovich g'olib chiqdi va sharqiy viloyatlar aholisi biroz xotirjam bo'ldi. 2014 yilda esa vaziyat keskin o'zgarib ketdi. Yanukovich rejimi maydon inqilobi natijasida quladi va uning o'zi Rossiyaga qochib ketdi. Inqilob g'alabasida muhim rol o'ynagan O'ng sektor va Svoboda kabi ultramillatchi siyosiy harakatlar etnik ruslarni mamlakat muammolarining sababchi sifatida ko'rsata boshladi. Hukumat inqilobda asosiy vazifani bajargan ushbu tashkilotlarning ksenofobik nuqtalarini tanqid qilmadi yoki qila olmadi. Mamlakatda boshlangan milliy harakatlar Donbass aholisi tomonidan salbiy kutib olindi va ulardagi norozilik kayfiyatini yakuniy nuqtaga olib chiqdi. Til to'g'risidagi qaror. Nihoyat 2014 yilgi yakuniy hukumatning mamlakatda til to'g'risidagi qonunni bekor qilishiga urinishi ham ayirmachilik harakatlari boshlanishida katta rol o'ynadi. 2012 yil qabul qilingan til to'g'risidagi qonunga ko'ra har bir hududda aholining 10% dan ko'prog'i muloqot qiluvchi til hududiy til deb tan olinishi belgilangan edi. Hududiy tilga qator imtiyozlar berildi. Xususan, mahalliy davlat va o'zini o'zi boshqarish organlari ta'lim, televideniye va boshqa sohalarda hududiy tildan foydalanish, ish yuritish mumkin bo'ldi. Maydon inqilobidan so'ng esa Oliy Rada ushbu qonunni bekor qilish uchun ovoz berdi va tegishli qonunni qabul qildi. Biroq vaqtincha prezident Aleksandr Turchinov yangi til to'g'risidagi qonun tayyor bo'lmasdan turib, bu qonunni imzolash mumkin emasligini aytdi va uni imzolashdan bosh tortdi. Oliy Rada qarori bekor qilindi va 2012 yilgi qonun o'z kuchida
qoldi. Shunday bo'lsa ham, Oliy Radaning bunday harakati nafaqat Donetsk, balki Luganskda, balki Qrim va Janubiy Sharqiy viloyatlarda ham keskin qabul qilindi. Rossiya bilan chegaradagi Donetsk va Lugansk esa Moskva ta'sirida Kiyev bilan aloqalarni uzishga qaror qildi. Rossiya qo'llab-quvvatlovi ostida 2014-yil aprel oyida Donetsk va Lugansk viloyatlarida ayirmachilar hukumat binolarini egallashni boshlab yubordi. Lekin shu davrda o'tkazilgan so'rovnomalar hudud aholisi orasida rusparastlik kayfiyati kuchli bo'lmaganini ko'rsatdi. Ularga ko'ra 20% ga yaqin inson mustaqillik va viloyatlarga rus qo'shinlari kirishini yoqlagan bo'lsa, taxminan shuncha Donbasslik Kiyev uchun kurashishga tayyor bo'lgan. Qolganlar betaraflik va har qanday holatda ham urushga qarshi pozitsiyasini egallagan. Mamlakatda davom etayotgan tartibsizliklar fonida viloyatlardagi hukumat kuchlari ayirmachilarga qarshilik qila olmadi. Asosiy ma'muriy binolar egallangach, ayirmachilar o'zlarini mustaqil Donetsk va Lugansk xalq respublikalari deb e'lon qildi. Shu oyning o'zidayoq Ukraina armiyasi hamda Donetsk xalq respublikasi va Lugansk xalq respublikasi xalq militsiyasi o'rtasida to'qnashuvlar boshlandi. Sentyabrgacha davom etgan bu urushda Ukraina ikki viloyatning katta qismini qaytarib olishga erishdi. Biroq DXR va LHR qarshi hujumga o'tib, hukumat kuchlarini chekinishga majbur qildi. Rossiya rusiy zabon aholi himoyasi bahonasi asosida ayirmachi respublikalarni qo'llab-quvvatladi. Sentyabrda Belarus respublikasi poytaxti Minskda Normand to'rtligi Ukraina, Rossiya va Fransiya va Germaniya vakillari ishtirokida o't ochishni to'xtatish bo'yicha muzokaralar bo'lib o'tdi. Yakunda Minsk kelishuvlari imzolanib, Donetsk va Lugansk viloyatlarining ayrim hududlarida mahalliy o'zini o'zi boshqarishning vaqtinchalik tartibi to'g'risida qonun qabul qilindi. Tomonlar o't ochishni to'xtatdi. Oliy Rada Minsk kelishuvlari doirasida Donbassning alohida maqomi to'g'risidagi qonunni imzoladi va hududga qator erkinliklarni berdi. Biroq DHR va LHR tomoni qonunning arzimagan qismini nomaqbul deb topdi hamda buni ratifikatsiya qilmadi. 2015-yilda vaziyat yanada keskinlashgach, Normand to'rtligi Minskda qayta yig'ildi. Davlat rahbarlari front chizig'idan og'ir artilleriya qurollarini olib ketish, asirlar almashinuvi va o't ochishni to'xtatishga kelishib oldi. 2 yil ichida Ukraina sharqidagi harbiy to'qnashuvlar tufayli 6 mingdan ortiq odam halok bo'ldi. Jarohatlanganlar soni esa 15 mingdan ko'proq edi. Millionlab insonlar urush sabab o'z uylarini tark etib, ko'chib ketdi. DHR va LHR hamda Ukraina o'rtasida qurolli to'qnashuvlar davom etdi. DHR va LHR mustaqilligini dunyoda hech qaysi davlat tan olmadi. Hatto 2022-yilga qadar Rossiya ham. Bu yerlar xalqaro doirada rasman Ukrainaning bir qismi deb qaralsa-da, aslida Moskva nazorati ostida edi. DHR va LHRda ta'lim rus tiliga o'tkazildi. Rus pul birligidan foydalanildi. 2019-yildan esa hudud aholisiga Rossiya pasportlarini berish boshlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, DHR va LHRning 800 mingga yaqin aholisi Rossiya fuqaroligiga ega. Biroq bu umumiy aholining 20-30% ni tashkil qiladi xolos. Rossiya esa aynan mana shu fuqarolarni himoya qilish uchun Ukraina bilan urushga ham tayyor ekanini ta'kidladi. 2022 yil 22 fevral kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Donetsk xalq respublikasi va Lugansk xalq respublikasi mustaqilligini tan olish haqida qonunni imzoladi. 24 fevral kuni ushbu ayirmachi hududlarni himoya qilish uchun Rossiya qo'shinlari ichkariga kiritildi va rus harbiylari Donbassdagi Ukrain pozitsiyalarini o'qqa tutishni boshladi. Rossiya nafaqat DHR va LHR chegarasida, balki butun Ukraina bo'ylab hujumlarni amalga oshirdi. Vladimir Putin boshliq rus hukumati Ukraina oldiga Qrim, DHR va LHR mustaqilligini tan olish bo'yicha ultimatum qo'ydi. Ammo Kiyev buni rad etdi. Hozirda butun Ukraina bo'ylab jang harakatlari davom etmoqda.
Albatta. Ushbu maqolani Muhammad Qodir Sobirov tayyorladi. Ushbu maqola Daryo.uz saytidan olindi. Albatta biz ham urushlar to'xtab, tinchlik bo'lishini xohlab qolamiz. Kanalimizga befarq bo'lmaganlaringiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Videolarimiz va kanalimiz rivojlanishi uchun, ommalashishi uchun albatta videolarimizga like bosib, o'z fikrlaringizni kommentlarimizda qoldirishingizni so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.